Assalomu alaykum. Bolalarda ko'r ichak bo'lishi ota-onani blokimi, psixosomatikasi bormi? Avvalambor, bolalardagi sog'lomsizliklar ko'p holda ota-onani bloklari bo'ladi. Va bu yerda to'g'ri ota-ona bilan ishlanish kerak. Va xuddi shunday mana bu ko'r ichak holatida ham ota-ona bilan ishlanadi. To'g'ri. Va psixosomatikasi umuman ichak bilan bog'liq bo'lgan narsalar ko'proq hazm qilmaslik deb ataladi. Ko'proq oshqozon, ichak, bular hazm qilmaslik deb ataladi. Nimanidir hazm qila olmaydi, ko'tara olmaydi. Nimanidir qabul qila olmaydi desak ham bo'ladi. Va ota-ona bu yerda o'ziga e'tibor qaratib, nimani, kimni hazm qila olmayapti, qanday hodisani hazm qila olmayapti, qanday holatni hazm qila olmayapti, o'sha yerga e'tibor qaratsa yaxshi bo'ladi.